Necati Şaşmaz ve Özgür Namal Kaşkırlar Makanı filmde. Rollerde Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Vober, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, prodüser Osman Sinav. Sofia. Sofia. Polat. Yardım ver. Doktor Çakır Elif. Dedem. Miyen yanayım demen. Kanakasıge, kanakasıge oladı. Kan basımınız güde past. Hiç kısı yok. Dinçlendir o çok korkulay mı? Yok. Ayım. Güçlü buluşum gerek. Ayım ne yanı da buluşum gerek. Polat. Sofiya, hozir shokda bo'lishing mumkin. Istasang doktor ukol qilsin. Kerak emas. Tik turishim kerak. Dadamni ko'rishim kerak. Bo'lat. Xohlamayapti-ku, Elif. Sen ham yaxshi emassan. Qanaqasiga yaxshi bo'lishini kutyapsan? Thank you.
oldin qilish bilan gaplashgandim. Ishonmasangiz o'zingiz qo'ng'iroq qilib ko'ring. Dadang yig'ilishda birozdan keyin chiqamiz dedi. Bu qanday bo'lishi mumkin? Men ham ichkaridaman, toza havoga chiqdim dedi. Balki senga telefonda aytmaslik uchun shunday qilgandir. Hech kimni menga bunday qilishga haqqi yo'q. Safiya. Qabul qilish qiyin. Juda qiyin. Endigina Efeni izini topgan paytida-ya. Qayoqqa? Kelaman. Joy. Nima qilaman? Mehmet! Eshitaman. Qayerda va qanday bo'pti? Hozir ketib boraman. Hech qanday izoh berilmasin, hech kim gapirmasin. O'zing tuzukmisan? Yaxshi. Uyda uchrashamiz. Bir davrning yakuni. Thank you.
bo'ldi qizim? Senga nima bo'ldi? Nega yig'layapsan? Qani o'zimga kech. Kel bolam. Dada. Dadan keladi o'g'lim. Kirsam bo'ladimi? Yolvaraman, bo'ladi, yo'q dema. Doktor bir ko'rsin. Ahvoling juda yomon. Men uchun iltimos. Yaxshi edi. Burningizga nima bo'ldi? Hech narsa. Sen bilan gaplashishim kerak doktor. Menga fikr ber. Uyqusizlik qiynayapti. Uxlay olmayapman. Qanchadan beri uxlay olmayapsiz? Gapimni bo'lma. Asablarim juda tarang. 6 kundan beri uxlay olmayapman. Qiynalishlar bo'lyapti. Yuragim tez uradigan bo'lib qolgan. Ba'zida qo'llarim titraydi. Ko'p terlayman. Ko'kragimda va oshqozonimda 2 kundan beri qandaydir og'riq bor. Birdan o'tirib tursam boshim aylanadi. Nafas yetishmaydi. Suyaklarim qaqshaydi. Ko'z oldim qorong'ulashadi. Bu jismoniy jihatlari. İki kundan beri tush ko'ryapman. Birdan ko'z oldimda sahna jonlanadi. Go'yoki o'sha sahnaga men chiqaman. Hamma meni tomosha qiladi. Ba'zan ruhim tanamdan ajralib bir joylarga ketgandek bo'ladi. Ammo qaytganida bo'lib o'tganlarini bemalol eslay olaman. Buni tushunaman. Meni tashxisim qisqachasiga ruhiy bezovtalik. Sen nima deysan? Aytganlaringiz bilan to'g'ri keladi. Oxirgi kunlarda bunga mos keladigan favqulodda biror narsa bo'ldimi? Qo'yaver. Hayotimda hech narsa favqulodda emas, doktor. Bir necha davo yo'li bor. Hammasi amalda sinab ko'rilgan. Psixoterapiya, ruhiy muolaja, gipnoz, jismoniy terapiya. Bular juda uzoq ish. Menga shunaqa dori berki, biror joyda yiqilib qolmay, ammo aslo uxlatadigan narsa berma. Uxlaydigan vaqt emas. Pichoq zarbalarining hammasi yelkasidan. Pichoq bittami yoki bitta pichoq? Uchi keng. Taxminimcha non pichog'i. Ikkita guvoh bor. Jinoyatni ko'rishdimi? Yo'q afandim. Ama unga bog'liq qiziq narsalarni aytishyapti. Qotilning foto robotini chiqardik. Retsidivistlar orasida bormi? Bor efendim. Bir nechta manzil bor, hammasini tekshiryapmiz. Ammo hali topolmadik. Aslo qochib ketmasin. Foto robotni matbuotga chiqarmanglar. Ushlangandan keyinchi?
Tezdi matbuotga ma'lumot bering. Ko'p vahima qilishmasin. Oilasidan birortasi bilan bog'landinglarmi? Yo'q afandim. Shaxsan o'zingiz boring mudir bey. Mehmet Qoraxonli yolg'iz o'zi Sultan Ahmedda bu vaqtda nima qilib yurganini aniqlang. Doktor bey ham shu yerda bo'ladi. Agar ahvoling yomon bo'lsa ketaveringlar. Yaxshiman. Biroz charchagandim. Bu yaxshi bo'ldi. Natija aniq ekanmi, Elif? Nimani natijasi? Ha. Ali bilan soch namunalari bir xil ekan. Kimniki? Bu yerga kelmasdan oldin shubha bo'lmasin deb Ali bilan dadangizning sochlarini bir tanishimizga tekshirish uchun bergandik. Dadamning soch tolasini qanday topdinglar? Umar otanikidan. O'rnida qolgan ekan. Oyimga bu vaziyatni qanday aytamiz? Odamlarni ko'paytiring. Matbuotdan kelishadi, uyga yaqinlashtirmang. Mendan bexabar hech kim uyga kirib chiqmasin. Uxlashyaptimi? Nargis xonim uxlayapti. Sofiya eshitdimi? Sabr tilayman afandim. Nargis xonimga ikki xil ta'sir ko'rsatishi mumkin. Birinchisi, eski holiga qaytish. Hatto undan ham battarroq. Ikkinchisi, o'lim haqida xabarni eshitishi bilan kutilmagan ahvolga tushishi mumkin. Qanaqa ahvolga? Buni bilib bo'lmaydi. Meni tavsiyam dorilar yordamida uxlatib biroz vaqt o'tishi bilan aytish. Bo'lmaydi. Men oyimni aldolmayman. Kim aytadi? O'zim aytaman. Hali hammasi yangi. Tag'in xato qilmaylik. Siz bergan dorining ta'siri qachon tugaydi? Oyim qachon uyg'onadi? Tushgacha uyg'onadi deb o'ylamayman. Sofiya. Oyi. Sofiya qayerda? Oyisining yoniga chiqdi. Men tashqarida bo'laman. Kim? Bilmayman. Hozir Mehmet qayerda? Bilmayman oyi. Qilich yonidami? Yonida edi. O'g'limga yetishtirishmadi. O'g'limni Mehmetdan ayirishdi. Oyijon. Efeni topamiz oyi. Siz ham men ham kuchli bo'lamiz. Topamiz. Dadam uchun ham topamiz. Bizdan o'lishadigan boshqa narsa qolmadi, Safiya.
Dadasining omonatini o'g'limga bermasdan o'lmayman. Söylesin dinler. Bitti, maşine geliyor yaptı. Bu advokatı. Ketiler, ketiler. Lütfen çekilin. Lütfen çekilin. Lütfen çekilin. Narrak durun. Geriye gidin. Yanaş kardeşim, geri çekilin. Biror nima deysizmi? Mehnat qorahali o'sha paytda nega u yerda bo'lganligi aniqmi? Biror izoh berasizmi? Hammamizga sabr tilayman. Başını sağ ol. Hamdardman. Sağ ol. Rahmat. Qayerda gaplashamiz? Elif bizni xoli qoldirsang, Elif. Albatta, men Safiyaga qaray. Elif xonim. Rahmat. Arzimaydi. Hech narsa qilganim yo'q. Nima bo'ldi, Qilich? Bilmayman. Men uni kutayotgandim. Chiqqach qo'ng'iroq qilishi kerak edi. Keyin radiodan bu xabarni eshitdim. Qayerda edinglar? Muhim bir yig'ilishda ishtirok etishi kerak edi. O'zi ketdi, men qoldim. Qayerga? Keyin borib qaradim. Bo'm-bo'sh joy ekan. Go'yo 10 yil hech kim kirmagandek. Bu yerda kimlar bilan uchrashdi? Bilmayman. Sizdan ham yashirinmi?
Yılda... Yok, iki yılda bir yığılışardı. Haykeller yanında ceset ne kılıyordu? Bilmeyim ben. Bunu hiç kim gaytı bulmaydı. Kamma iş ona degen bir gap topuşumuz gerek. Kim nolib keldin Erkan Memacı oğanı yanıya? Memacı abinin yanlarım. Sen kayırdan eştin? Ben eştemen. O şu tonki Adnan okula gelene ne maitti mi? Çıraylıyken de işte. Rus eken mi? Bu memleket hiç narsadan emas, mişmiştan rasva boladı. Benge kara, Purmuz. Asab niyem, çekerası bor. Bekorchi gaplar bilan asabimni buzma. Gapiradigan bo'lsang, ofarin Erxon og'a. Memati og'amni hayotga qaytardingiz a. O'sha hamshirani topish qayerdan aqlingizga kelib qoldi deyishing kerak. Hamshira ham rus bo'lar ekanmi? Yer osti dunyosining do'stlari, dushmanlari bor. Har qanday til, din, irq, rang, jinsni ajratmaydi. U rus ham emas. Unaqada tilsiz ekanda. Çırayım gapirmabdi. Hozirim haddini biladigan odobli odamlar bor. Ayollar orasida ham bor. Bir ko'rdi. Shu sergak og'zing bilan erkakligingdan uyal. Og'a keldimi? Yo'q Abdul. Choy ichadigan bo'lsang zina tagida. Menga ham choy olib keling. Qani Sodiq, isminga mos bo'l. Abdulbeyga choy ber. Abdul? Nima bo'ldi? Biror ishkal chiqdimi? Qaraxonlik uribdi. Qo'ysang-chi. Bo'lmag'ur joyda o'lmagandir? Choydan keyin hech kim xonaga kirmasin. Hech kim biror joyga ketmasin. Ishimiz bor. Endi men nima qilaman? Qoraxonlik o'lgan, og'a yo'q. Nega yolg'iz qoldirdim? Borib men ham o'lishim kerak edi. Bekor qoldim. Bular bilan bir yo'lga chiqib bo'ladimi? Jamoatchilik birinchi shokdan chiqqandan keyin hurmatli Qoraxonlining Sulton Ahmaddan nima qilganligi haqida fikrlar bildirdi. Bu nazariyalar tildan tilga o'tsa, bo'lmag'ur narsalar bo'lishi mumkin. Shuni sizlarga aytib qo'yay. Hamma Qoraxonlik aslo bir o'zi biror joyga bormasligini biladi. Mensiz bo'lishini qo'y. Qo'riqchilarsiz bo'lishga qanday yolg'on to'qiymiz? Nasıl yalan uyduracağız? Yilda, iki yilda bir borardi, demayapsanmi? Ammo bu boshqa. Farqi yo'q. Biz manzilni o'zgartiramiz. Odamlarga aytish uchun qoraxonligi mos keladigan bir ssenariy kerak. Bolalar. Yetim bolalarga shaxsan yordam berardi deysizlar. O'sha vaqtda borishining sababi? Film Nodavlat telekompaniyalar teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Nurulla Abdullayev. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sadullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissyor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova.